Premyer tarixga biz bilan muhrlang. Assalomu alaykum. Chiroyli dilbarim, boy jannatzor. Siz bilan go'zaldir hayot. Xudoyim onamni qilgan ehtiyot. Axir bugun husni obod onamning shukrona kuni. Albatta, chiroyli qarsil ostida davramizga nazokat farishtalarimizni taklif aylaymiz. Marhamat. Chiroyli musiqa o'qilsin. Onajonim, bugun uchala farzandingiz tomonidan ushbu e'tirofimizni qabul qilgaysiz. Marhamat. Farzandlar taklif aylaymiz. Marhamat. Menga tosh otganga jonini otgan, bir cheksam mo'ltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam, har bir istagimni chorasini topgan. Menga tosh otganga jonini otgan, bir cheksam mo'ltirab yonimda yotgan. Bu mening onam, qushlarsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga bahorim, yopizing lo'g'ali bahorim. Bu mening onam, qushlarsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga bahorim, yopizing lo'g'ali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Talk us up in the brain. Mikrofon ko'taraysan. Uyga gert tegadi, men yomon bo'lsam, kim qanday yashar, boshini eksa. Men bormanki mehr kutmas boshqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Birgalikda aytamiz. Qushtinsa tilmagan bedorim, bu mening onam, bu mening onam. Qushtinsa tinmagan bedorim, bu shoh bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Ofarin. Muborak hey. Buguning chiroyli gullarni olib qo'liga berayin, ketsin qonim. Axir yashayapti menga ishonib. Bu mening onam, bu mening onam. Qushlarsa tinmagan
bedorim Bo'shab jonimga mador bedorim Bo'shab jonimga mador Yıldızın g'olali bahorim Bu mening onam, bu mening onam O'ta chiroyli shu sado bo'lsin a Rahmat. Avvalambor bizni nazokat farishtamizga, yerdagi jannatimizga assalomu alaykum deymiz. Onajonim bugun dunyodagi eng samimiy hamda sara niyatlarni yuragimiz tegdi-ku barcha farzandlari tomonidan tashrif etdik. Ularni har birlari mikrofon sohasida turdik. Ularni har birlari bizni onamizga ayting. Ularni juda yaxshi ko'ramiz. Sochlaridagi oq uchun yillar hamda yuvalar uchun biz farzandlar qancha qilmaylik baribir kamdir. Bizni onamiz matonatda ulkan tog' edi. Bizlar uchun borin bergan ham, borin baxshida etgan ham bu bizni onamiz, bizni mehribonimiz bo'ladi. Onajonim o'ylab ko'ringchi, kutilmagan surprizlarni kutganmidingiz? Yo'q, kutmagandim. Menga aytmadi, kutmagandim to'g'risida. Shu jas bo'ldi. Qarsaylar bo'lsa, to'g'ri topdingiz. Sizni yurak yaqinlariniz, orqa tog'laringiz ichida farzandingiz tomonidan tashrif etdik. Bizni onamiz dunyodagi eng go'zal, eng yaxshi ona. Biz farzandlar dunyoda eng yomon farzand bo'lishimiz mumkin, lekin bizning onamiz dunyodagi eng yaxshi onadir. Bir egasida otalik, bir yelkalarda onalik mashaqqatini ko'tarib, bizlarni oq yuvib oqtirdilar. Suvlari emas, duolarga cho'miltirib Allohdan bizni baxtimizni so'radilar. Bugun baxtli kunimizdan bahramand bo'lib turgan onajonimizga shukrli kunlari, sururli kunlari muborak bo'lsin. Haqiqatan ham gullarimning rayhonisiz, orzularim osmonisiz. Biz farzandlar ko'klardan jannat izlamiz. Aslida jannatlarning ham makoni bo'lsiz. Gohida biz farzandlar qadringizga yetmaganimiz bor. Bugun kechirimlar so'raymiz. Takror onajonim sizdan bir marotaba qarsimiz bor dedilar. Onajonim bugun ana shu yulduzli kechada bir insonni eslamasdan hech ham ilojimiz yo'q. Ana shu oilani tayanch ustuni, farzandlarning piri, otajonimiz aytilmish Sherqo'zi otamizning joylari jannatdan, ruhlari shod, oxiratlari obod bo'lsin deymiz. Allohim o'z rahmatiga olgani nasib bo'lsin. Uni orqasidan qolgan farzandlariga go'zal ofiyat bersin. Onajonim, bugun farzandlaringiz birgina quvonchingizga erishmoqligi uchun onajonim bizni borlig'imiz. Onalarning eng go'zali mana onam. Eng yaxshi mana onam. Eng shirin so'zli mana onam. Dunyoda 72 milliard kulgu bor. Ana shu kulgular ichida mana onajonimning kulgusi chiroyli. Keling bugun farzandlar bilan, nabiylar bilan onamiz davrimiz taklif qilsak. Bu dunyoda kim eng baxtli inson desa, men qo'rqmasdan bugun husni obod onajonim deyman. Albatta, onajonimni nazokat farishtamizni qurolichamiz davrimizga taklif etamiz. Yaqinlarimiz birgalikda qo'shig'imiz onajonim uchun qani ketdik. Kayfiyat ko'taramiz. Hafız qo'shiq aytsa kuysanim, yuragimga sevinch to'lganda, g'uborlarim ketar tarqalib, onam bilan raqsga tushganda, men ham so'z torim bilan mast, kuydan go'zal yorim bilan mast, o'zimga qilarman havas, onam bilan raqsga tushganda, bu miskinam Altına koyayım beni, aftab cemal, aftab rüyam beni, boylarımdan otup koyayım beni, anam bilan raks
eskenem Altıma koyayım benim Aftab şaman Aftab rüyem benim Boylarımdan Otup da boyam benim Anam bilen Raks yaşkanda Yaş bana tek bulup mehriban Giremen tekrar ve tekrar Dünyada yok mendek bahtiyar Anam bilen rast yaşkanda Afındayım şirin halavet Rabbimin kemirken inayet Toxtab turgul maylimi fırsat Hey anam bilen rast yaşkanda Onun eskenem Altıma koyayım benim Aftab cemal Aftab rüyem benim Boylarımdan Otup duruyum benim Anam bilen rast yaşkanda Onun eskenem Altıma koyayım benim Aftab cemal Aftab rüyem benim Boylarımdan Otup duruyum benim Anam bilen rast yaşkanda Kraliçe. Kara doğum ayıtlarımız var. Sexy. Baratro. Gelmedin doğrusu ait. Canlı can işlerim. Sorma sen oynadan kara Atlamak ekmişlerini Kollarına kaynak yüreğim Sen tamayıp dırlamakta Kuşlardan uyanma canım Severken hep çırlamakta Kraliçem güçe gerçek Kralların kraliçem Sevgen benim şirin adalar Sana alıp gitken Kraliçem köşe gerçek Kralların kraliçem Sevgen benim şirin adalar Sana alıp gitken Doğulgen kimin olsan Güller düşersin takardım Sana kusam tamaklı güçüm Sonra sana güler bakardım Çaban seni aylanırdık Ahor boyu yol çalardı Yaşlılar tanıştırardı Eski şehir kuşlarını Kraliçem köşe gerçek Kralların kralı köpü Sen gel görüp şiir dayalar Sana alıp git gel köpüm Kraliçem köşe gerçek Kralların kralı köpü
gece gündüz Havamına bilmegen Ular için gece gündüz Havamına bilmegen Analarının en güzel Ben onam Gözge süren izlerim Canım onam Analarının en güzel Ben onam Gözge süren izlerim Canım onam Babalar yaraşkınım Oynarsın telaşkınım Babalar yaraşkınım Oynarsın telaşkınım Vayden cennet ol benim canım ona Vayden cennet ol benim canım ona Analarının feriştesi ben ona Canım feriştesi canım ona Analarının feriştesi ben ona Canım feriştesi canım ona Rahmat, sağ olasizlar. Ulug'vor yosh, shukrona ayyom, baxtli kecha muborak bo'lsin. Bugun onajonni yo'qlab, eslab, qadrlab, yo'qlab kelgan aziz mehmonlarimiz bor. Agar onajonim ijozat bersa, hurmat ehtirom bilan mana shu aziz mehmonlarimizga taklif aylaymiz. Hurmat ehtirom bilan yonimizga onajonni opajonlari, Shohida onamizni, shu bilan birgalikda singiljonlari Zebi opamizni taklif qilamiz. Yaxshi niyatlarni yo'llab qo'yildi. Undan keyin sho'x qo'shiqlarga navbatda beramiz. Onajonlar marhamat, davramizga tashrif buyurasizlar. Dartanyan emas bu yorug' olam, dardiga darmon, mehmonga ta'zim. Ayyur aytamda shukrona bo'ldim. Yonimizga tashrif buyurayotgan aziz mehmonlarimizga bir ta'zim deymiz. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Onajonlar qanasizlar? Shohida ona, Zebi onajon. Barimizga bir tashrif buyurasizlar. Bir oz yaxshi niyat yo'llab qo'yasizlar-da. Xush kelibsiz. Marhamat. Nima deyim, birinchi boshini aytinglar. Nima deydi boshi? Assalomu alaykum. Yaqindan kelgan mehmonlar. Mana shu keyin gaplashing kerak. Kel. Baxtimizga sog' bo'l. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar va do'stlar. Bugun singlim Sunobodda tug'ilgan kuni ekan. Yuzlarga kirsin, bolalar baxtiga, o'g'illar baxtiga sog'-omon bo'lsin. Rahim bu yoshlar ko'pini ko'rib yosh nasib qilsin. Hoji onalar bo'lsin. Rahmat kelganlar aziz mehmonlar. Nima deydim? Baxtimizga sog' bo'lsin. Kim endi kimlar qolar? Amaliyot bo'lsin. Halam yuzlarga kirsin. Assalomu alaykum. Izzat yaqindan kelgan mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugungi yig'ilishimizning sababchisi xolajonim Islomobod xolaginamdir. Tug'ilgan kunlarida o'tirar ekanmiz. Men xolamga uzoq umr tilayman. Bolalar baxtiga sog' bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsa hamma niyatlariga yetsin. Faqat mana shunday yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Hech qachon yomonlik kun ko'rmasin. Allohim hoji onalar bo'lsin. Nasib bo'lsa nevaralarini Balalar bilan bir qishloq bo'lib faqatgina yaxshi kunlarga kelaylik bizlar. Bu dunyodagi hamma yaxshi niyatlarni, yaxshi orzu, havas, nimaki yaxshi narsalar xolamga nasib qilishini tilayman. Yuzlarga kelin xolajon. Asal bo'lsin. Opa, daday sochingiz, aman bo'lsin boshingiz, ayta qoling buvijon. Hozir necha yoshingiz, oyimlarda boqansiz, dadamlarga yoqqansiz, topishmag'im ertakka, buvijonim chaqqansiz. Rahmat. Allohim onajonim yaxshi kuningiz ko'p bo'lsin, yomon kuningiz o'zi yo'q bo'lsin. Uyingiz to'rdan Qur'on, dasturxoningizdan non, xonadoningizdan hech qachon mehmon arimasin deymiz.
Onajon mana shunday yaxshi kuningizda ham, yomon kuningizda ham yoningizda turgan ana shu jigarlar bilan davrimizga taklif qilamiz. Bitta davra o'yin tashkil qilamiz jigarlar bilan. Undan keyin tortlarni kesamiz. Qo'shig'imiz tayyor bo'lsa, navbatni jigarlarga beramiz. Jigarlar, harakat! O'zim bildim ko'zim bilan ko'rganlarim, goh kesilib goh turib yurganlarim, yaxshi yomon kunlarimda yonimda siz ey, hayotimning quvonchsiz jigarlarim, yelkangi sal ko'tardingiz g'amlarimni, bitta to'ldirdingiz kamlarimni, omadlarga tutashtirgan yo'llarimni ey, hayotimning quvonchsiz jigarlarim. Jigarlarim ben yelkadiganlarim, xatolarimni to'g'rilib yelkadosh turganlarim. Jigarlarim ben yelkadiganlarim, xatolarimni to'g'rilib yelkadosh turganlarim. Hayotimning quvonchsiz jigarlarim. Jigarlarim mani yelkadiganlarim, xatolarimni to'g'rilib yelkadosh turganlarim. Jigarlarim mani yelkadiganlarim, xatolarimni to'g'rilib yelkadosh turganlarim. Yazdım canınıza, oynatıp kaş gözünüz, sindim halinize, serek başınız. Aylanasın da burada, ağır basıp taşınız, kanından altıga yaşardı mı yaşınız? Kanında onu aldılar, yaşardı mı yaşınız? Kralı mısınız? Allah, yaşlı mısınız? Allah, var mısınız ey? Allah, zor mısınız ey? Allah, kralı mısınız? Allah, yaşlı mısınız? Allah, kasnıdır şey? Allah, uzak yaşayın? Allah. Yüzünüz vallahi ya ben bilmedim nerede yatır. Yüzünüz cümledir ve nikahınız gibi yatır. Bu sihir ikimiz ne? Tüm canlar yatır. Evvelsiz ilerledi beysin adaşa yatır. Evvelsiz ilerledi beysin adaşa yatır. Canlımısız Allah, yaşlımısız Allah, zormısız ey Allah, zormısız ey Allah, yaşlımısız Allah, zormısız ey Allah, kaslı yaşay Allah, uzak yaşay Allah. Odunun sırda yürekler bir var. Ay şişe kimse gözünü sayılır. Şuraya geldim, senin gözün adı var. Dünya gözün var. Dünyada yüzün var. Allah sormasın, Allah yaşamasın, Allah sormasın, Allah çalmasın, Allah yaşamasın, Allah kalmasın, Allah sormasın, Allah. Canımsız
Allah rahmet Allah Allah canım Allah yaşım Allah yaşım Allah yaşım Allah canım Allah yaşım Allah yaşım Allah yaşım Allah canım Korkuda yanıp başladım divanagamam Işkım kuşup gülxellerdeki yıl Bakaylandım parlanagamam Korkuda yanıp başladım divanagamam Işkım kuşup gülxellerdeki yıl Bakaylandım parlanagamam Haydayan canım gülüge Bilsin miken gül koluga Şireymen de azalge Aşna buldum divanagamam Korkuda yanıp Başla buldum divanagamam Işkım kuşup gülxellerdeki yıl Bakaylandım parlanagamam Dilim yarıp kürsem gülmez Yürek yanar ışkım gülmez Dilim yarıp kürsem gülmez Yürek yanar ışkım gülmez Desem muhabbetim sınır Şu canımga güyanımından Desem muhabbetim sınır Şu canımga güyanımından Işk korkuda yanıp Başla buldum divanagamam Işkım düşüp gülxellerde kuyup Bakaylandım parlanagamam Bir güzel de şunca çıray Sarı kamet güzel ay Bir güzel de şunca çıray Sarı kamet güzel ay Hayvanım ömrüm neşe ay Işkım düşüp giryanımdan Hayvanım ömrüm neşe ay Işkım düşüp giryanımdan Işk korkuda yanıp Başla buldum divanagamam Işkım düşüp gülxellerde kuyup Bakaylandım parlanagamam Işk korkuda yanıp Başla buldum divanagamam Işkım düşüp gülxellerde kuyup Bakaylandım parlanagamam Bakaylandım parlanagamam Başla buldum divanagamam Odam bo'lsa ham bizni onajonimizni o'rni o'zgacha. Barcha izlarimizga takrorlanmas olam muborak bo'lsin. Bugun nalagidan bag'ishlaydi deganlardek Muhammadjonni bu ijodlariga chiroyli tilagi bor. Birinchi tilagini eshitamiz, keyin tort ketish marosimiga navbatni beramiz. Marhamat. Yurtimizga bahor keldi, o'ynab kuling bolalar, quyosh bobo nuri saçar, ochilib gullolalar, sumalaklar pishirar, ammalari holalar, o'ta yora berishar, amago tog'alar. Rahmat. Aslida tabassumning ham aloqasi onamda. Butun olamning ma'nosi ham onamda. Dardlarimning davosi ham onamda. Kulishlari, yurishlari, o'ynashlari ham chiroyli onam. Bugun farzandlari onajonga atab chiroyli tortlar tayyorlagan. Poyiga oqsida gulchambarni sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotda eng yaqin sahifa ochib, men onamni eng baxtli ayol qilaman deb chiroyli musiqalar ostida davramizga tog' taklif qilamiz va farzandlarni onajonimni ko'raman hayot balandroq qilamiz.
olsa mükemmel saçı kalbiden şanlıktan korkan oranın hayalini değen bir sanırım kalmışım anamı en başlı hayalini Birlikte Tam mesafesinde Kayboldan bulmaz Hayatımız bütün en yakın sırdaş Anamla en gafli hayatımın Kol sevseler durar yok aylar Yüreğimiz bölge medarıca aylar Sanmadan hem köprü kıslam paraylar Anamla en gafli hayatımın Man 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 aman Anamla en gafli hayatımın Xudo xohlasa qilaman Anamla en gafli hayatımın Man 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 qilman Anamla en gafli hayatımın Xudo xohlasa qilaman Anamla en gafli hayatımın Mehr hech ham tugamas joyim. Ham quyoshim, ham ko'kda oyim. Malikalar ichra begoyim. Boshimdagi tojimsiz onam, yashnab turgan bog'imsiz onam. Onajonim, bugun ana shu kechani tashkillashtirgan farzandlaringizga, yaqinlaringizga aytadigan chiroyli tilagingiz hamda oltin duoingiz. Avvalambor qarindosh deganlarim, opa-singillarim sog' omon bo'lsin rahimga. Hammasi farzandlarim baxtli molim bo'lsin, hammasi vajoatda vajonalar bo'lsin. Allohim hammasini yaxshi Allohim yaxshiliklar bilan siylasin. Allohim shu qatordan kam bo'lmasin.
va Allohim yangi yillarga qatorligimizdan ishimizga nasib qilsin. Opalarimga, singillarimga, kelinlarimga hammasiga kattakon rahmat. Meni shunaqa hurmat qilib kelganligi uchun hammasiga boshimga tekkuncha ta'zim qilaman. Hammasini yaxshi ko'raman. Balalarim hammasi qo'shganlar bilan qo'sha qarsin, baxtini, taxtini bersin, shu davlatga farzand bo'lsin. Balalarimda umri uzun bo'lsin, dadasini umrini ham balalarimga qo'shib bersin. Allohim bizlar baxtimizga siz sog' bo'ling. Yondan balalarim Allohim oldimda yurib o'rtog'im yomon kunini ko'rsatmasin. Eng yomon kunimiz mana shunday bo'lsin. Balalarim sog' bo'lib, omon bo'lsin. bizlar baxtimizga siz sog' bo'ling. Rahmat. Kattakon balalarimga. Allohim mana shunday hurmat, izzat qilmay mana shu kungacha shunaqa kunlarni ko'rsatgan balalarimga rahmat kattakon. Assalom yaxshi bo'lsin. Rahmat onajonim. Haqiqatan ham bu dunyoda ikki zot bor. Ular mehri tilollarga sotilmas. Ular tanho yagonadir. Ota ona topilmas. Bir quyosh bir oy. Qalbi muhabbatga boy. Gar yo'qotsang holing voy. Ota ona topilmas. Ana shunday topilmas, sotilmas boyliklarimiz biz farzandlar baxtiga doim sog' omon bo'lsin deymiz. Onajonim bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Baxtli xonadonimiz nurlarga to'lsin. Farzandlar baxtiga, yaqinlar baxtiga, jigarlar baxtiga doim sog' bo'ling. Ana shunday do'stlaringiz davrasida hamisha o'ynamoqlikni, kulmoqlikni Allohim sizga nasib etsin. Bizni tilagimiz bitta. Hech qachon kamlik ko'rmang. Hech qanday ko'zda baxtli ko'rmang deymiz. Bugun bizni yaqinlar bilan farzandlarni niyat qilyapmiz. Kelgusi yil Dostonbek akam, Jasurbek akam meni mahkam qiladilar. Hojona qilish maqomiga ega bo'lsinlar. Kelgusi yil haj to'lasi xizmat qilish bizga ham nasib etsin. O'shanda ham hech kimning o'rniga qolmasin. Bundanda ziyoda bo'lsin deymiz. Farzandlaringizni hamisha topgan yaxshi kunga to'yxona marxonai nasib etsin, boshlari yaxshi kunlardan to'ylardan chiqmasin. Azizlar, eslatib o'tamiz bugun Azim katta qo'rg'onimizni o'zining mavqeiga ega bo'lgan baxtli qurolchi dasturi. Bugungi baxtli kunni tarixga muhrlab kelayotgan o'ta professional Premier Media studiyasi sizning xizmatingizda bo'ldi. Bosh operatori Shohirbek akamning ishlariga omad baraka tilaymiz. O'zlarining qo'shiqlari Osmonda Javohirbek bilan xizmatingizda bo'ldi. Mana shunday omonat diydor kunlarda barchangiz bilan ko'rishguncha sog' salomat bo'lasizlar. Barchangiz Allohning panohida bo'lasizlar. Teşekkür ederim.